Hello jigarlar, bugun mana shu o'yinni o'ynaymiz. Sizlar bilan Xorazm Gaming. Okey. Yo, bular ota ekan bular. O'lna. O'ldirdim. Nima deydi? Так, посижи. Nima deydi? Vallahi ben Xorazmman. Xorazm bilan поддержка etib like, obuna bosib tursalar, biz ko'rgan odamlar like, obuna bosib turinglar, iltimos sizlardan. Biza 500 mingmi, короче. Necha bo'lsa ham 500 100 ta obunachi bo'lishimiz kerak, keyin 500 ta, keyin 1000 ta. Короче, shular qilib kuchaveramiz bugungi videoda biza скорый da ishlaymiz. Qani ketdi. Qo'shig'i ham kerak emas bolalar. Billa, biza kartochka topdik. O billa, skuterga qaranglar. Qani ketdi, haydab yuramiz. Biza больница ga borishimiz kerak nima deganda. Vau! Degan narsa bo'ladi bugungi videoda. Так, biza bugungi videoda Barselonani ko'ynagini topishimiz kerak. Taksizlik qilib bo'lganda topamiz. Avvalgi o'ynaganimda topganman da, avvalgi akkauntimda yangi akkaunt ochdim jigarlar bu o'yinda. Oh billa deb. Короче, jigarlar, like bosib obuna bo'lib qo'ysanglar, yangi mana shu o'yinni qismlari chiqib boshlaydi. Let's go. Ketdi. Ha, boshqa endi uni boshqa odam olib ketibdi-da. Biza shuning uchun mana shunaqasiga ketaveramiz. Ana shunday buzmaymiz. Valla buzgan ko't. Buzmayam, ko'rdinglarmi? Короче, ketdi jigarlar bugungi videoda. Maqsad va bugungi videoda maqsad endi bitta biza ko'p like, obuna so'ramaymiz, bitta 50 ta like yig'sa ikkinchi qismini chiqaramiz mana shu video. 50 ta like yig'sa. Ana hozir больница ga boramiz, keyin bizda ninzalarni ko'k kiyimini olib kelamiz. Men bilaman qayerdaligini. Endi taksilik, o'sha taksilik qilib topib olishimiz ham mumkin. O'sha Barselona, ana politsiya qo'layapti bizni o'sha. Zaybalay, bitta odamni shil turtib ketsa, ana taksili ochildi. Valla ko'rdinglarmi, biz tez rivojlanyapmiz. Nima bo'ldi, nima qolibdi ekan? To'xtab tur degan belgini qo'yib. Ana. Pizdez baqiradi. Bolla o'lib qoladi deb baqiraverib. Aka, tegmasangiz ko'tingizni qising. Ko'tingizni qisib turing, men ish qilishim kerak. Aka, sekin ko'tchangni qisib turasan sen ham. Biza bitta joyga o'tib ketishimiz kerak. O'sha ninja kiyimni biza topa olamizmi yoki yo'q? Avval o'zim o'ynaganda rosa qidirganman mana shu kiyimni. Hozir topdik. Mana ketdi jigarlar. Like, obuna bosib qo'yish esdan chiqmasin. Har bir va gapirganimni eslatib o'tyapman sizlarga. Billa! Bosh etada. Bosh etada. O'sha joyni topsam agar men bu videoda topaman shu joyni. Bu o'yinni o'tirib ko'rsanglar, kayf qilib o'ynaysizlar. Короче, mazza qilib kayf qilib o'ynaydigan o'yin bugun. Короче, let's go. Topamiz edi. Yo, opa, skuter haydab qolingiz. Skuter qaynimi qiz bo'ldi? Ashetga boramiz. Qani, let's go. Mercedes'da yo'q, taksida bor, billing endi ba. Hamma mashinada bor bunaqa narsa. Так что hamma mashinada bor. Короче, do'kon Ike. Do'kon, короче, bitta joyga kelgan. Aka, urmang. Yebam. Let's go. Короче, mana shu odamni olib ketadi. Uh, бля, opa, qayga? Qayga onasini ham sen? O'sha Barselonani ko'yna Atletico Madridmi, короче, da Atletico Madridning ko'ynagi bor joyga borsangiz, jigar. Opa, demoqchi edim. 5 minutga qolmay keldim, ko'rdingizmi? Sen ko'p bormaysan ham, bu singlimiz bormayotgan. Endi bitta uka chiqami, opa chiqami, короче, o'pishga bitta odam. 215 metr nariyoqda. Voy onasini emsin borish kerak. Balkim o'sha Atletico Madridmi, Barselonanimi ko'ynagini topib olarmiz. Ukam! Nimaga sen, nimaga sen? O'sha joyga olib bor, iltimos, sanlar kafega borasalar-ku birovlaring. Bitta opajon kafega borardi, chiqqanlarini yoniga chiqqan do'stlari yoniga. Singillarim, короче, заебал. Yo'q, bu yer emas. Mana shu kodlar shular. Shular mana. Mana shu yerda muzey kartochka ham bor ekan. Bilaman, ukam, kartochka ham bor mana shu yerda. Mana shu kartochka olib ketaman men. Qani Jabbi bakachanak. Ey, tavba. Jabbi bakachanak. Javohir bakachanoq. Va hazil bola qayta bo'lim gapirma. O'zim ham bakachanoq bo'lib qolmay. Yeah, baby! Deb bola. Men babyman, hali yosh bo'laman. Lekin YouTube'ga nimaga chiqaman? IK bozor deb chiqaman. Hazil. Xorazm o'yinlar. Xorazm Gaming deb chiqaman. Xorazm Gaming. Bugun bu birinchi videoyim bo'lib turib, jigarlarim. Like bosib, obuna bo'lmasanglar, ko't ekasizlar, короче. Короче, mana ovqatga chaqirishyapti. Shotta jigarlarim. Videoni tugatib. Bitta chiqiliq deb taksim bilan rasmga tushib qo'yamiz. Xayr, sog' bo'lasizlar. Like, obuna bosmagan agar jinni qani ana 300 ta подписчик kelishi kerak bizga. Nima? Hozir, короче, nencha подписчик kelgan bo'lsa ham kelishi kerak. Rahmat, sog' bo'linglar. Shuncha tomosha qilganinglar uchun.